Assalomu alaykum, ushbu kanalning qadrli muxlislari. Organizmni tuzlardan tozalash. Organizmni tuzlardan tozalashning davosi faqat to'g'ri ovqatlanish, sog'lom turmush tarzi va xalq tabobatidir. Uchalasiga to'liq rioya qilsangiz, albatta shifo topasiz. Lavr yaprog'i xonadonlarda azaldan suyuq ovqatlarga ziravor sifatida qo'shiladi. Uning damlamasi tanada tuz to'planib qolishining oldini oladi va peshob ajralishini faollashtiradi. Damlama tayyorlash uchun 5-6 dona lavr bargini 1 litr suvda 5 daqiqa mobaynida qaynatiladi. 20 daqiqa yopiq idishda damlab qo'yiladi. Damlamani nonushtadan 30 daqiqa oldin 200 ml'dan, nonushtadan 1 soat keyin 200 ml'dan, tushlikdan 1 soat oldin 200 ml'dan, tushlikdan 1 soat keyin 200 ml'dan, kechki ovqatga 1 soat qolganda 200 ml'dan ichiladi. Yotishdan oldin esa ichish tavsiya qilinmaydi. Kun davomida damlama ichilgan vaqtlarda yana 1 litr toza suv ichish maqsadga muvofiq. Shu jarayon 3 kun takrorlanadi. Buyrak xastaliklarida bu damlama tavsiya etilmaydi. Tuzlar tezroq tanani tark etishi uchun sportning gimnastika, yugurish va boshqa yengil turlari bilan shug'ullanish tavsiya qilinadi. Tananing qaysi qismida tuz borligi sezilsa, o'sha yerni uqalash va ko'proq harakatlantirib turish zarur. Ovqatlanishda kartoshka, non mahsulotlari, shirinliklar, kofe, shokolad, yog'li tuzlangan mahsulotlardan o'zingizni tiyasiz. Iloji boricha ovqatlarni tuzsiz iste'mol qiling. Ovqatdan so'ng shirinlik, meva va shunga o'xshash boshqa mahsulotlarni 1 soat davomida yemang. Ovqatlangandan 1 soat o'tgandan keyingina suyuqlik va damlama ichish mumkin. Hammangizga sog'lik tilaymiz. Xayr.